bandalar ajratadi odamni. Polni Alloh taolo ajratmaydi. Alloh taolo ajratmaydi. Agar u bandasini ajratadigan bo'lganda, masalan, u musulmonlar uchun bitta yer yaratgan bo'lardi. Bitta kun, bitta oy, yulduz отдельно musulmonlarga, kofirlarga отдельно yer. Qudratli-ku, uni kuchi yetadi, unga hech emas. Bundoq qilsa 6 sekund mana shu kofirlarga bu yer, osmon, kun, yulduz, dengiz bilan tinchgina yashasin, o'zlari musulmonlarga xalaqit bermasin. Bu musulmonlarga отдельно, bu Buddaga, bu yana xristianlarga deb u mana shunday ajratgan bo'lardi. Mana shu joyini ham ozgina analiz qiling-da, nimagadir hammamizga bitta yerni yaratib berdi u. Bitta havo, bitta kun, bitta o'sha oy, tog'lar, suvlar, hammasi bandasi uchun. Bo'ldi. Va Alloh taolani dini yo'q, bilasizlarmi shu narsani? Allohning dini yo'q ekanligi yaqinda kitobda o'qib qoldim-da men. Hech shuni o'ylamagan ekanman. Allohning dini qanaqa o'zi deb hech qiziqmagan ekanman-da. O'sha kitobda o'qiganda men aytdim, haqiqatan ham hech o'ylamabman dedim, Allohning dini yo'q ekan-ku dedim. Так что u shunaqa hammamizga общий, u ajratmaydi. Siz bilan biz ajratamiz. Biz yomonmiz odamlar. Alloh taolo bizani bunaqa bo'lib ketishimizni bilmagan. U bechora bizani yaratganda uni juda ham bir buyuk orzu maqsadlari bo'lgan. O'zini qanday ko'rgisi kelgan bo'lsa, xuddi shunday yaratdi bandasini, lekin bandasi nafs orqasidan ketib qoldi. Hammasi pul, boylik deb nimalar qilmayapti odamlar. Allohim bechora eplamayapti bandasini. Urushlar bo'lyapti mana misol uchun Rossiyada, hamma joylarda. Bu biz endi Alloh shuni xohlagan deymiz. Alloh xohlamaydi urushni. Alloh xohlamaydi. Buni bandasi qilyapti. To'xtataman desa bir kunda to'xtatadi urushni. Bir kunda to'xtatadi. Putinning qo'lida-ku. Mana Rossiya bilan urushyapti deylik. O'shani Alloh aytdimi, ikkalang urushinglar deb. Ikkita mana Ukraina bilan Rossiya ikkalasi kelisholmay qoldi. O'zidan o'zi odamlarni o'ldirib, jinnicha bir necha bo'lib yotibdi-da. Agar to'xtataman desa, bir kunda Putin bo'ldi, men bugun to'xtataman, shunday charchadim desa, o'sha kuni urush to'xtaydi. Qachon deb Xudo. Bitta Putin qilyapti hamma narsani. Hamma narsani o'zimiz qilamiz-da, odamlar. Lekin Allohga ag'darib qo'yaveramiz. Shuni Alloh xohlaganda, shuni Alloh xohlaganda